Bu bolachani o'sha bo'ldi olib tashlaymiz deb eng dabirasiga kiradigan paytda telefon qilganlarda bo'ldi bu yoqqa olib keling mana bitta ko'ray deganman shunday qarasam homila matkada yurab yuribdi turmadiganda turmadigan men bilmayman turma deyishganda olib tashlaymiz deyishgandi stop tatib qolganman shu bora o'g'il bo'ldi chinakda o'zi chiqib degansiz bo'lishi topshirgansiz xursand bo'lganman sizdan nechi oylik bo'ldilar uch oy solih farzandlar bo'lsin inshaalloh el yurtni xizmatiga yaraydigan ota onasiga duo qilib yuradigan farzandlar bo'lsin inshaalloh kayfiyat kelsin bunga o'xshagan xalqni hurmat qiladigan insonmiz aka bizni oilamizga quvonch olib kirgansizda ota onam haligacha duo qiladilar sizni eslab duo qiladilar sog' bo'ling manimcha joynamozga o'xshaydimi aytib ko'ring manaqaku portretimku voy gap bo'lishi mumkin emas o'rtoqlar mana Muhammad Rizodan Muhammad Rizodan kelgan ekan mana Muhammad Rizo ismi buni uyiga osib qo'yarkanman xohlasa bunaqasi bo'lmagan ekan mana shunaqa sizga o'xshagan bemorlarim kelib tursa manga motivatsiya deyaptiaa sizga o'xshaganlar kelib xabar olib rahmatnoma tashakkurnoma bildirib turishadi o'shalarni o'zidan katta xursand bo'lib qancha motivatsiya olaman nechi kishi o'ziga quvonch olib kelyapti nechi kishi xursand bo'lyapti sizdan qancha kommentariylar o'qiyman ham aka rahmat o'zimizmi bo'ldi 2 yil yurganmiz bo'lmagan farzand qayerda konditsionerlar bilan allohga shukur mana juda chiroyli soat bu anaqa qiladimi naqa o'ynab turadi qilib qo'yasiz ofisga eslab turasiz Muhammad Rizoni eslab turasiz Muhammad Rizoni Elbekka xursand bo'ldim tabiiyki gilam chopildi ancha rahmat sizga katta quvoning bolalaringiz ko'p bo'lsin farzandlaringizni kamolga keltiring hech kimga qilmasin solih yigit bo'lsin xalqni xizmatdagi allohni nazaridagi inson bo'lsin ertaga sizni hajlarga qo'lingizdan ushlab olib boradigan olib boradigan inson bo'lsin akalari singillari ko'p bo'lsin inshaalloh boringizga shukur katta aka sizga ham rahmat boringizga shukur aka xursand bo'ldim bitam aka xursand bo'ldim sog' bo'ling aka yaxshi kunda ko'rishaylik aka inshaalloh xullas do'stlar bu oilani o'ziga yarasha tarixi bor shu bolacha egizak bo'lgan uni bitta egizagi rivojlanishdan to'xtab qolgan lekin bo'ldi olib tashlaymiz bu короче turbada rivojlanmagan to'xtab qolgan degan paytida to'xtatib qolganmanda olloh bergan sababchi bo'lib qolganman tug'ilgungacha qarab berganman shu bolaga men bugungi olib kelgan sovg'alari shokka tushirdi mana gilam ayniqsa judayam yoqdi esdalikka qoladigan sovg'a bo'libdi hammanglarni boringlarga shukur shunaqa qilib eslab turishadi natijalardan keyin to'g'risi ishimga bo'lgan motivatsiyamni yana qayta qayta kuchaytirib o'zimni to'ldirib olamanda mana bu sovg'ani qaranglar qanaqa chiroyli man o'zim xursand bo'lib qoldim uyimizda bobomni shunaqa gilamga rasmlar chizilgan portretlar bo'lardi o'shani ko'rib turardikda o'zimizni ham nasib qildi alloh o'zingga shukur hammanglarni boshinglar omon bo'lsin tanalar sog' bo'lsin oilanglarda kasallik bo'lmasin bolalaringlar ko'p bo'lsin do'sti dushmanni yonida yuzinglar yorug' bo'lib yursin alloh akbar